Mana mahallamizda bugun arafalikka qilingan osh. Hamma gavjum. Mahalla, ko'y, yoshlar, kattalar Muhammad hamma shu yerda jamuljam. Mana povurimizni qo'li dard ko'rmasin. Chiroyli qilib oshlarni qilib mana o'zi Xudo xolasa. Ha, shunda bitta anaqa qilib bergan. Hali chiqinglar. Osh tomonlar chiqinglar, mana osh tarqatilyapti. Mana Alloh barakasini bersin. Ko'pchilik taom mana. Chiqinglar mana. Mahallani yoshi kattasi mana hamma shu yerda jamuljam Xudo xolasa. Mana. La Oshni pishishini kutib turganlar. Mana. Juda go'zal holatda Xudo xolasa. Jizzalardan sonlar ustiga jizzalarda. Endi Hasan tog'a bilan mana shu osh bilan rasm yozib beringlar. Kelyapti. Mana chiroyli qilib bitta olib. Mana. Xo'p, Bobur akamiz qo'llar dard ko'rmasin mana chiroyli qilib taqsimlab, Xudo xolasa. Hammani xafa bo'lmaydigan qilib mana oshlar taqsimlayapti.